Top Force biologik faol qo'shimcha bo'lib, uzoq umr ko'rish energiyasi quvvati deb nomlanadi. Bu Yaponiyada Shiseido Seiki korporatsiyasida ishlab chiqarilgan noyob tabiiy birikmadir. Uni tarkibi ikki xil komponentdan iborat. Birinchisi yapon горечники, yapon gensiani deb ham nomlanadi. Ikkinchisi topinambur, yer noki deb nomlanadi. Yapon gensiani o'z tarkibida xlorogen kislota saqlaganligi hisobiga u tabiiy antibakterial xususiyatga ega. Organizmdagi infeksiyalar, har qanday viruslardan organizmni himoyalaydi va yallig'lanish protsesslarini to'xtatish xususiyatiga ega. Saraton hujayralarini yo'qotadi, immunitetni ko'taradi, qon tomirlarini elastikligini oshirib berish hisobiga yurak ishemik kasalliklaridan organizmni himoya qiladi. Suyaklar va mushaklar holatini yaxshilab beradi. Jigarni toksik zararlanishini oldini oladi. Topinambur, yer noki tabiiy inulinni manbasi hisoblanadi. Qondagi qand miqdorini bir me'yorda ushlab turishga yordam beradi. Tanadagi ortiqcha shishlarni yo'qotishda yordam beradi va ichak faoliyatini yaxshilaydi. Ichakdagi zararli chiqindilardan tozalaydi. Juda kuchli antioksidant faoliyatga ega hisoblanadi. Top Force uzoq umr va sog'lom hayot kafolatidir. Mahsulot GMP sertifikatiga ega, barcha musulmon davlatlarida iste'mol qilishga ruxsat berilgan. O'zingizga g'amxo'rlik qiling va tabiiy yo'l bilan salomatligingizni yaxshilang.